Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda shakar va un yana arzonladi. Lolalar Qodirovni sudga beradimi? Taliban xalqaro tuzilmalardan yordam so'radi. Putinga yon berish falokatga olib keladi. Jonson: jarimani to'lashga imkoniyati bo'lmagan erkak o'zini yoqib yuborgani aytilmoqda. Ertaga Toshkentning ikki tumani aholisi vaqtincha svetsiz qoladi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Ertaga 23-iyun kuni Toshkentning Mirzo Ulug'bek va Yashnobod tumanidagi iste'molchilar qisman elektr ta'minotidan uziladi. Bu haqda Toshkent shahar ETK aksiyadorlik jamiyati matbuot xizmati ma'lum qildi. Bildirilishicha 23-iyun kuni soat 7:00 dan soat 20:00 qadar Toshkent shahrining Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan PSM 135 6 kilovatli Vodil va Parkent podstantsiyalarida elektr energiyasi bilan ta'minlovchi El Vodil 1, El Vodil 2, 110 kilovatli bo'lgan yuqori kuchlanishli havo elektr uzatish tarmog'ida yangi tayanch ustunlarini o'rnatish ishlari olib boriladi. Toshkent shahar elektr tarmoqlari korxonasi aksiyadorlik jamiyati mazkur ta'mirlash ishlari tufayli elektr energiyasi ta'minotidagi vaqtincha uzilishlar sababli tumandagi ushbu hududlarda yashovchi iste'molchilardan uzr so'ragan. Jarimani to'lashga imkoniyati bo'lmagan erkak o'zini yoqib yuborgani aytilmoqda. Farg'ona viloyati Quva tumanida jarimani to'lashga imkoniyati bo'lmagan haydovchi o'zini yoqib yuborgani xabar qilindi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati holat yuzasidan munosabat bildirdi. Keltirilishicha, GAIning aytishicha, bir qizchaga yo'l bermagani uchun shuncha vahima. Haydovchining aytishicha, nachalnik GAIni quvib o'tgani uchun shuncha vahima sarlavhali xabar ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan. Aniqlanishicha, 2022 yil 15 fevral kuni Quva tumani ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi katta inspektori XSH va yo'l patrul xizmati katta inspektori MA tumanining G'alaba ko'chasida Nexia 2 avtomobil haydovchisi yo'lning qatnov qismini kesib o'tayotgan piyoda hamda boshqa transport vakillarining harakatiga rahna solgan holda harakatlangani uchun ortidan borib to'xtash ishorasi orqali to'xtatgan. Haydovchi MTG'ga sodir etgan qoidabuzarligi tushuntirilib, tegishli hujjatlarni taqdim etish so'ralganda, u hujjatlarni taqdim etmasdan ichki ishlar organlari xodimlarining qonuniy talablarini bajarmagan. Shundan so'ng MTG'ga nisbatan yo'l harakati qoidalarini buzganligi yuzasidan elektron bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositasi Quva tumanidagi jarima maydonchasiga olib ketilgan. Putinga yon berish falokatga olib keladi. Jonson: Buyuk Britaniya bosh vaziri Boris Jonson og'ishmasdan Ukrainani qo'llab-quvvatlashda davom etishiga va'da berdi. Bu haqda The Independent nashri hukumat rahbarining rasmiy vakiliga asoslanib xabar berdi. Britaniya hukumati rahbarining ta'kidlashicha, Moskvadagi hamkorlarga har qanday yon berish fojiaga olib keladi. Biz hech kimning Putinga yon berish fojiadan boshqa narsaga olib kelishiga ishonishiga yo'l qo'ymasligimiz kerak, degan Jonson. Bosh vazirning fikricha, Rossiya va uning ittifoqchilari yon berishni Ukrainaga qarshi asossiz tajovuz uchun mukofot sifatida qabul qilishlari mumkin. Bu Buyuk Britaniya xavfsizligi va iqtisodiyotiga ta'sir qilishiga Jonsonning ishonchi komil. Jonson shuningdek xalqaro hamjamiyatning Ukrainaga yangi siyosiy, harbiy va moliyaviy yordamini ta'minlashga va'da berdi. Taliban xalqaro tuzilmalardan yordam so'radi. Afg'onistonni nazorat qilayotgan Taliban hukumati rahbari Haybatulloh Oxunzoda Qos va Pakitaka viloyatlarida yuz bergan zilzila munosabati bilan xalqaro tuzilmalardan yordam so'radi. Bu haqda Al Jazeera nashri xabar bergan. Qayd etilishicha, zilzila oqibatida halok bo'lganlar soni 1000 nafardan oshib ketgan. Jarohatlanganlar soni o'zgarmagan, 610 kishini tashkil qilmoqda. Biz xalqaro hamjamiyatni, xayriya va gumanitar tashkilotlarni ushbu fojia munosabati bilan Afg'oniston xalqiga yordam berishga va motam tutganlarga imkon qadar yordam berishga chaqiramiz, deydi Taliban so'zlovchisi Bilol Karimiy. Lolalar Qodirovni sudga beradimi? Qonunchilik palatasida Jinoyat protsessual kodeksini o'zgartirishga oid qonun loyihasi atrofida bahs-munozaralarda Alisher Qodirov loyihani himoya qilayotgan Rasul Kusherbayevga "Lolalik qilmang" degan ortidan Samarqand lo'li faollari deputatga qat'iy e'tiroz bildirishdi. Fidoilar mahallasi markazida to'plangan millat faollari Qodirovni sudga berishlari mumkinligini aytishgan. Sadir Nabiyev deputat bo'la turib, yana inson huquqlarini bila turib, lo'lilik deya bir millatni obro'sizlantiradigan darajada ibora qo'llashni na qonunchilikka va na odamgarchilikka to'g'ri keladi. Deputat xalqni bir joyga, bir maqsadga jamlash o'rniga "san lo'la, san o'zbek, san falon" deyishiga haqqi yo'q. Umumiy manzarada xalqimiz bilimsizdir, qaysidir jihatdan orqadadirmiz, lekin vatan oldida hammamiz teng huquqli insonlarmiz. Ikkinchi jahon urushi yillarida qanchadan qancha lo'li yigitlari boshqa millat vakillari bilan yelkama-yelka turib qurol tutdi. Vatan nomidan chaqirilganda Afg'on urushiga ham jo'natilgan lo'lilar kam emasdi. Ular orasida halok bo'lganlar yuzlarni tashkil qiladi. Uzoqqa bormang, Yunusobod metro yo'li qurilishida halok bo'lgan yigitlarning dog'i hali yaqinlari yuragidan arimadi. Oddiy xavfsizlik qoidalari ta'minlanmagani sabab yosh-yosh yigitlar o'lib ketdi. Shulardan biri lo'li yigit edi.
Lola O'zbekistonda tug'ilib, yashab, O'zbekiston bilan faxrlanadi. Bir burda topgan noniga ham shukr qilib yashaydi. Loladan O'zbekistonga xiyonat qiladigani chiqmagan. Alisher Qodirov mana shu gaplarning mag'zini bir chaqib ko'rsin. U lolichilik qilmang degan gapni choyxonada yoki bir davrada emas, siyosiy minbarda aytibdi. Garchi boshqa joyda aytishi ham javobgarlikka tortilishga asos bo'lardi. Janob Qodirov, Lola millatining ham qanchadan qancha muammolari bor. Agar siz ana shulardan aqalli bittasi haqida to'xtalib, rollarni tilga olsangiz yarashar edi. Biz umumiy miqyosda savodsiz, omi ko'rinsak-da, oramizda qanchadan qancha oliy ma'lumotli mutaxassislar, huquqni biladigan insonlar bor. Biz sizni sudga berishimiz mumkinligini ham bilamiz. Ochiq-oydin ko'rinib turgan holatda Ombudsman kabi inson huquqlarini himoya qiluvchi tashkilot nega murojaat kutib turgani doim bizni ajablantirgan. Eslatma, Lola'dan chiqqan olim tarix fanlari nomzodi Xol Nazarov tadqiqot olib borgan. 70-chi yillarda O'rta Osiyoda 30 mingdan ortiq lola bor deb qayd etgan. Olim 2000-chi yilda bu raqamni 50 mingdan oshgan deb aytgan. Hozirda bunday ko'rsatkichlar ma'lum emas. Markaziy Osiyodagi lolalarning 70% O'zbekistonda yashaydi. Shakar va un yana arzonladi. Joriy yilning 13-17 iyun kunlari O'zbekiston Respublika tovar xomashyo birjasida un va shakar narxi pasaydi. Bu haqda birja matbuot xizmati xabar berdi. Qayd etilishicha, o'tgan hafta o'tkazilgan savdo natijalariga ko'ra, birjaning un bozoridagi narxi bo'yicha pasayishni namoyon etgan. Hafta davomida birja savdolariga 41 tonna 690 kg un qo'yilgan va uning 33 tonna 433 kg, ya'ni 80% sotilgan. O'tkazilgan savdolarda har kuni o'rtacha 2576 xaridor ishtirok etgan. Ko'rib chiqilayotgan davrda birinchi navli un bo'yicha shakllangan kunlik o'rtacha narxlar mahsulotning 1 tonnasi uchun 4401 so'mdan 4288 so'mgacha, ya'ni 2.6% ga pasaygan. Uning o'rtacha kunlik sotuv hajmi 6687000 tonnani tashkil qilgan. O'tkazilgan birja savdolari natijasida birinchi navli un bo'yicha shakllangan o'rtacha haftalik narxlar mahsulotning 1 tonnasi uchun 4279000 so'mni tashkil etgan. Shakar. Birjaning shakar bozorida ham narxlar pasayishi qayd etilgan. Hafta davomida birja savdolariga 11 tonna 3 kg shakar qo'yilgan va uning barcha hajmi sotilgan. O'tkazilgan savdolarda har kuni o'rtacha 509 xaridor ishtirok etgan. Ko'rib chiqilayotgan davrda shakarning barcha kategoriyasi bo'yicha shakllangan kunlik o'rtacha narxlar mahsulotning 1 tonnasi uchun 11979000 so'mdan 10627000 so'mgacha, ya'ni 11% ga pasaygan. O'tkazilgan birja savdolari natijasida mahalliy shakarning ekstra kategoriyasi bo'yicha shakllangan o'rtacha haftalik narxi mahsulotning 1 tonnasi uchun 9411000 so'mni tashkil etgan. Xabarga ko'ra, ko'rib chiqilayotgan davrda ochiq birja savdolari orqali hajmi 2313 milliard so'mlik tovar resurslari sotilgan. Sotuv korxonalari mahsulotlarni tasdiqlagan jadvallarga rioya qilgan holda birja savdolariga qo'ygan.